Mamlakatimiz va O'rta Osiyo tarixi qadimiyligi jihatidan hamisha o'rganishni talab etgan. Bu borada esa yarim asrdan ko'p vaqtlar mobaynida juda ko'p tadqiqotlar olib borildi. Ana shu izlanishlar jarayonlarida topilgan 250 mingdan ortiq tarixiy buyumlar, ashyolar, topilmalarni poytaxtimizning ulkan muzeylaridan biri O'zbekiston tarixi davlat muzeyi o'z bag'rida saqlab kelmoqda. Hozirgi kunda O'zbekiston tarixi davlat muzeyi eng yirik ilmiy ma'rifiy markazlardan hisoblanib, eksponatlari orasida numizmatika, arxeologiya va etnografiyaga oid ko'plab qimmatli jamlanmalar bisyor. Biz esa bugun ushbu muzeyning antik davr madaniyati va insoniyatning ibtidoiy jamoa hamda ilk ishlab chiqarish xo'jaligi shakllanayotgan tarixidagi davr, Temur davridan hikoya qiluvchi ekspozitsiyaga to'xtaldik. O'zbekiston tarixi davlat muzeyida aynan qadimgi tosh afsri deymizmi yoki bronza davri, umuman temir davrlariga oid bo'lgan juda ham ko'plab qimmatbaho noyob arxeologik ashyolar mavjud. Bular asosan fondlarda, fond kolleksiyalarida saqlanadi. Shu bilan eng asosiy noyoblari hattoki muzeyning ekspozitsiyalarida, demak, tashrif buyuruvchilarga havola etilgan. Bugun mana biz gaplashmoqchi bo'lgan mavzuimiz asosan O'rta Osiyo hududida, aynan O'zbekiston hududida temir davri, ilk davlat uyushmalarini paydo bo'lishi, aynan O'zbekiston hududida iqtisodiy, madaniy hayotni rivojlanishi, shaharsozlik madaniyatini rivojlanishi. Bu jarayon bilan bog'liq juda ham ko'plab eksponatlar aynan mana shu ekspozitsiyada saqlanadi. Agar O'zbekiston tarixida bronza davri 2 minglikning oxiri bo'lsa, 1 minglikning boshi temir davriga borib taqaladi. Temirni jamiyat hayotiga kirib kelishi juda ham katta xo'jalikda o'zgarishlarga sabab bo'ldi. Xo'sh, temir o'zi qachon, qayerda paydo bo'ldi? Temir o'zi tabiatda tayyor ruda holida, tayyor o'sha metal holida, yombi holida uchramaydi, balki uni tabiatdagi, demak, rudadagi minerallardan chiqarib olishadi. Ya'ni shunaqa usul bor. 1350 selsiy gradusda temir mana shu rudadan chiqarib olinadi, ya'ni eritib turib, demak, temir asbob, uskunalar, buyumlar yasaladi. Mana shu soha, mana shu temirni rudadan ishlab chiqarish olish usuli aynan Mesopotamiya, Misrda paydo bo'ldi. Keyinchalik butun Sharq va Yevropa davlatlariga tarqaldi. Bizda esa miloddan avvalgi 1 minglikka kelib, demak, O'zbekiston aholisi asta-sekinlik bilan bronza bilan birga bitta qatorda temirdan foydalanish uslubini o'rganib olishgan va natijada O'zbekistonning juda ham ko'plab qadimiy hududlarda, bu Xorazm bo'ladimi, qadimgi Xorazm, Baqtriya, Sug'diyona bo'ladimi, Farg'ona hududlari bo'ladimi, bu yerlarda asta-sekinlik bilan miloddan avvalgi 8-6 asrlarda aynan temirni ishlab chiqarish, temirchilik sohasi, temirdan xo'jalik buyumlari, qurol-yaroq aslahalar tayyorlash yana ham rivojlanishni boshladi. Ohangaronlik, ya'ni temirchilik sohasi endilikda alohida soha bo'lib rivojlana boshladi. Umuman, temirni jamiyat hayotiga kirib kelishi bu yerda nafaqat iqtisodiy o'zgarishlarga, rivojlanishga, balki ijtimoiy o'zgarishlarga ham sabab bo'lgan. Masalan, iqtisodiy o'zgarishlarga keladigan bo'lsak, O'zbekistonni qadimgi aholisi, umuman O'rta Osiyo xalqlarining qadimgi aholisi, Amudaryo va Sirdaryo oralig'idagi yashayotgan qadimgi aholi asosan dehqonchilik bilan shug'ullanishgan. Dehqonchilikda esa asosan bizaga ketmon, tisha, bolta va shu bilan birga omoch kabi qurollar kerak bo'lgan. Va mana shu o'rinda dehqonchilikda temirni kirib kelishi, temirdan foydalanishni boshlanishi dehqonchilikni yanada rivojlanishiga turtki bo'lgan. Bizga ma'lumki, temir davri O'zbekiston hududida miloddan avvalgi 8 va 6 asrlarni o'z ichiga oladi. Hozirgi Xorazm, Surxondaryo,
deylik, Zarafshon daryosining o'rta va quyi havzasi qismlarida, Qashqadaryo, Samarqand va Farg'ona, Toshkent vohalarida aynan 8-6 asrlarga tegishli bo'lgan temir davriga oid juda ham ko'plab yodgorliklar topilgan. Bulardan masalan deylik, Surxondaryoda Kuchuktepa, Qashqadaryoda Uzunqir, Yerqo'rg'on, Samarqandda Afrosiyob, Xorazmda Qalali qir, Ko'zali qir, Jonboz qala, Toshkent vohasida biz buni qovunchi madaniyati misolida ko'rishimiz mumkin yoki Farg'ona viloyatida Eylaton shahar yodgorligi misolida ko'rishimiz mumkin. Bu yodgorliklar 20-asrda arxeologlar tomonidan ancha yillar davomida o'rganilgandan keyin bularni eng quyi madaniy qatlamida bir qancha temir buyumlarini topilishi eng quyi qatlamlarda, demak bu yerda temir ishlab chiqarish yo'lga qo'yilganligi va temirdan xo'jalik hayotida keng foydalanilganligini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yodgorliklar arxeologik jihatdan 8-6 asrlarda O'zbekiston vohasida temirdan keng foydalanilganligini ko'rsatib beradi bizga. Yana temir dehqonchilikni rivojlanishi bilan birga alohida demak temir davrida shaharsozlik madaniyatini yana bir yuqori bosqichga ko'tarilganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni O'zbekiston hududida birin-ketin aholi sun'iy sug'orma dehqonchilik bilan shug'ullanish boshladi. Buni misolida biz Xorazm viloyatini keltirishimiz mumkin. Umuman O'zbekistonni juda ham ko'plab turli daryo oldi bo'ylarida sun'iy sug'orma dehqonchilik bilan shug'ullanishgan. Sun'iy sug'orma dehqonchilikda bizga ma'lumki, juda ham katta jamoani mehnat kuchi kerak bo'ladi. Mana shu temir dehqonchilikni yana bir rivojlanishiga va keyingi bosqichda esa demak jamiyatda bir qator o'zgarishlarni yuzaga kelishiga sababchi bo'lgan. Ya'ni temir endilikda jamiyatda ijtimoiy o'zgarishlar sodir bo'ldi. Ya'ni milodiy 1-yillikni boshida dehqonchilik, hunarmandchilik, chorvachilikni rivojlanish natijasida endilikda odamlar shaharlarni barpo qilishganligini ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston tarixi davlat muzeyiga sayohat qilar ekansiz, yurtimizdagi qadimiy manzilgohlardan topilgan aynan shu davrlarga oid juda ko'p ashyolarni uchratasiz. Ular esa temirning keng tarqalishi bilan ishlab chiqarish xo'jaliklarining rivojlanib borganini, ijtimoiy hayotni ham tubdan o'zgarishiga olib kelganini yaqqol o'zida aks ettiradi. O'zbekiston tarixi muzeyini temir davriga oid bo'lgan ekspozitsiyasida bir qator temirdan va o'sha temir davrida ishlab chiqarilgan bronzadan yasalgan qurol-yaroq aslahalar mavjud. Bizga ma'lumki, shaharsozlik madaniyatida agar arxeologlar juda ham ko'plab O'zbekistondagi aynan temir davriga oid bo'lgan shaharlarni o'rganishganda, bu shaharlarning atrofi qalin mudofa devorlari bilan o'ralgan bo'lgan va mudofa maqsadida har bir devorlarga, demak, shinaklar o'tkazilgan bo'lgan. Ya'ni qabilalar o'rtasidagi nizolar, tashqi kuchlarni xavfsizligini ta'minlash maqsadida albatta shaharni qo'riqlaydigan o'zini, demak, askarlari bo'lgan va bu askarlar uchun, demak, yashash uchun har bitta devorni, demak, burchlari bo'lgan. Ko'p shaharlar, misol uchun Afrosiyob yoki Xorazmda Ko'zali qir, Qalali qir, Jonboz qala, Oyboyri qala, deylik, qo'y qirilgan qala, u misol uchun shahar qalasi bo'lmasa, nima deydi, oddigina ibodatxona bo'lsa ham, bularning hammasi mana bunaqa mudofa devorlar bilan o'ralgan. Va endi bronza bilan bir qatorda, hali bronza yo'qolib ketgani yo'q, temirdan ham qurol-yaroq aslahalar yasashni boshlashdi juda ham ko'plab. Xo'jalik buyumlardan, dehqonchilikda ishlatiladigan buyumlardan tashqari. Endi mana ko'rib turganingizdek, betta muzeyda ekspozitsiyasida bronzadan yasalgan, Farg'onadan olib kelingan, temir davriga oid bo'lgan xo'jalik buyumlari va shu bilan birga aynan temirni o'zidan yasalgan juda ham ko'plab nayza va o'q yoyni uchlari saqlangan. Temirni jamiyatga kirib kelishi jamiyatda harbiy sohani rivojlanishiga sababchi bo'ldi. Endi yana bitta holatni ko'radigan bo'lsak, mana shahar bo'lgandan keyin albatta o'sha shaharning aholisi
e'tiqod qiladigan, o'sha hududni aholisi e'tiqod qiladigan din bo'lish kerak. Chunki harbiylar asosan jamiyatni shu din-dini e'tiqod orqali, kohillar orqali, demak, boshqarishga harakat qilishgan, nazorat qilishga harakat qilishgan. Demak, O'zbekiston hududida, O'rta Osiyo hududida eng qadimgi dinlardan biri bu Zardo'shtiylik dini hisoblangan. Zardo'shtiylik dinini 3000 yillik tarixga ega deb hisoblashadi. Zardo'shtiylik dinini muqaddas kitobi Avestoda aynan shu dinni ta'limoti yozib qoldirilgan. Qoidalari, odob-axloqlari, demak, shu din Zardo'shtiylik ta'limotiga ko'ra dunyoni yaratilishi, dunyoda ezgulik va yovuzlik o'rtasida kurashni kechishi, oila, oilani jamiyatda tutgan o'rni, oiladan keyingi bo'lgan bosqichlar, ya'ni oila, jamoa, qabila kabi, demak, mana bunaqa jamiyatni strukturalari ko'rsatib o'tilgan. Zardo'shtiylik dini muqaddas kitobi Avestoda, masalan, deylik, o'sha paytdagi viloyatlar Baqtriya, So'g'd, Xorazm kabi viloyatlarni nomlari tilga olingan. Temirni paydo bo'lishi jamiyatda ijtimoiy o'zgarishlarga olib keldi. Ya'ni qabilalar o'rtasidagi nizolar, keyinchalik uy qo'rg'onlar, shaharsozlik madaniyatining rivojlanishi. Bu jarayon jadallashib, tezlashib ketdi va jamiyatda tabaqalanish yuzaga keldi. Jamiyatda tabaqalar vujudga keldi. Bular jangchilar, kohinlar, dehqonlar va hunarmandlar tabaqasi. Savdo sotiq yana ham rivojlandi. Eng qadimgi shaharlar paydo bo'ldi va o'zbek davlatchiligining aynan ilk bosqichlari, ilk o'zbek davlatchilik jarayoni aynan miloddan avvalgi 8-7 asrlardan boshlandi deyishimizga asos bo'luvchi juda ham katta arxeologik yodgorliklar ochib o'rganildi. Ya'ni davlatchilik bo'lishi uchun nima bo'lish kerak? Demak, albatta, o'sha davlatni o'sha ma'lum bir hududda shaharsozlik madaniyati rivojlangan bo'lishi kerak. Shahar bo'lgandan keyin atrofida baland mudofa devorlari, ichida shahriston, shaharning asosiy aholisi yashaydigan qismi, o'sha shaharni hokimi, hukmdori yashaydigan arka alo, qala, bosh qala va shu bilan birga butun bir shahristonni, jamiyatni birlashtirib turadigan dini e'tiqod, ya'ni ibodatxona, bosh ibodatxonani mavjudligi. Mana bu yodgorliklarni ko'pida O'zbekistonda Afrosiyob deylik, yer qo'rg'on, uzun qir, qalali qir deylik, tuproq qala, bularni katta qismida yoki Surxondaryodagi Kuchuktepa, Qizilcha, Qiziltepa kabi yodgorliklarda aynan 7-6 asrlarga kelib shahar madaniyatini gurkirab rivojlanganligini ko'rishimiz mumkin. Albatta, bu darajaga chiqish uchun ijtimoiy jarayonlar tezlashishi kerak. Ya'ni temirni jamiyatga kirib kelishi mulkiy tengsizlikni keltirib chiqardi odamlarning orasida. Shaxsiy mulk tushunchalari yuzaga kela boshladi. Qabilalar o'rtasidagi nizolar keyinchalik qabila sardorlarini keltirib chiqardi va harbiy jamoani yuzaga keltirdi erkaklarning orasida. Temirni jamiyat hayotiga kirib kelishi endilikda erkak kishini oilada, jamiyatda ustuvorligini ko'rsatib berdi. Chunki erkak kishi u jismoniy baquvvat, erkak kishi u, demak, jamiyatni boshqaruvchi yetakchi kuchiga aylandi va hamma nima oiladagi, demak, markaziy bir shaxs bu erkak kishi hisoblandi va natijada o'sha qabilalar o'rtasidagi nizolar, kelishmovchiliklar keyinchalik o'sha jangchilarni butun hokimiyatni qo'lga olishi, ya'ni qabilalarni nazoratini qo'lga olishi, o'zini, demak, jamoasini qo'lga olishi bu jamiyatda borib-borib tabaqalashuvga, keyinchalik harbiy demokratiyani vujudga keldi. Albatta, yetakchi lider bo'lgan harbiy jangchi o'zini oldiga o'sha jamoadagi eng ko'zga ko'ringan vakillarni oldiga oladi. Bu kim bo'lishi mumkin? Ibodatxona vakili, diniy ibodatxona vakili bo'lishi mumkin. Demak, shunaqa vakillarni oldiga olib, jamiyatni asta-sekin boshqaruvni qo'liga oldi va temir davrida harbiy demokratiyani yuzaga kelganligini va butun jamiyatni mana shu narsa qoplab olganligini ko'rishimiz mumkin. Muzey zallarida namoyish etilayotgan ajdodlarimizning eramizdan avvalgi va eramizning ming yilliklarida madaniyati yuqori bo'lganligini o'zida mujassam etgan ashyolar mazmun mohiyatining rang-barangligi bilan ajralib turadi.
Bularning ko'pchiligi dunyo madaniyati va san'atining bebaho namunalari hisoblanadi. Temur davrida amalda bo'lgan din, Avesto haqidagi manbalar va ibodatxonalardan topilgan buyumlar ham ushbu ekspozitsiyalardan o'rin olgan. O'zbekiston tarix muzeyida mana zardo'shtilik dinida tabiatdagi 4 unsur muqaddas hisoblangan. Olov, tuproq, suv, havo. Bizning muzeyimizda zardo'shtilik ta'limotiga ko'ra insonni jasadini demak yerga dafn qilib bo'lmaydi, uni maxsus bir naustida saqlanib yoki tepalik maxsus tepaliklarda saqlanib, et bilan suyak ajralgandan keyin suyaklarni ostadonlarda saqlashadi. Naus o'sha ibodatxonalarda saqlashadi. Muzeyimizda o'nlab muzey kolleksiyalarimizda juda ham ko'plab O'zbekistonning turli xil hududlaridan topib olib kelingan assuarilarni ko'rishimiz mumkin. Ularning shakllari, ularga berilgan bezaklar, eng oddiy ostadondan juda ham chiroyli bezaklar berilgan ostadonlargacha ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston tarixi muzeyida yana bir katta boy bir ekspozitsiyada ko'p muzeyimizda saqlanadigan eng katta fondlardan bittasi bu sopol buyumlarni kolleksiyalari hisoblanadi. Bizga ma'lumki, bronza davridan boshlab kulolchilik charxi vujudga keldi. Janubdan O'zbekiston janubi, Baxtiriy hududlaridan asta-sekinlik bilan o'sha aholi kulolchilik charxi bilan foydalanib, sopol buyumlarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi. Qo'lda yasalgan kulolchilik buyumlari bilan albatta kulolchilik charxida yasaladigan sopol buyumlarning orasida juda ham katta farq bor. Bular juda ham chiroyli, geometrik jihatdan bir o'sha hamma tomonlama talabligi javob beradigan, ham pishitilgan xumdonlarda va endilikda haligi boy zodagon hukmdorlarni xonadonlarida, qasrlarda, saroylarda bu sopol buyumlar dasturxonga bezatilish, ya'ni paradni idish tovoqlar alohida ishlatilganligini ko'ramiz. Uy ro'zg'or buyumlari uchun idish tovoqlarni alohida ishlatilganini ko'ramiz. Muzeyda juda ham ko'plab, o'nlab O'zbekistonning turli xil nuqtalaridan olib kelingan kulolchilik charxida yasalgan sopol buyumlarni ko'rishimiz mumkin. Oddiy ko'zachadan tortib, katta-katta idishchalar juda ham ko'p. İlk temir davrida dehqonchilik va hunarmandchilikni ishlab chiqarishning asosiy sohalarga aylanishi jamiyat taraqqiyotini yangi bosqichga ko'tarilishiga sabab bo'ldi. Iqtisodiy hayotda hunarmandchilik asosiy o'ringa chiqib ayirboshlash uchun keng imkoniyatlar yaratdi. Ekspozitsiyadan o'rin olgan har bir ashyo hunarmandchilik, kulolchilik buyumlarining yanada takomillashib borgandan dalolat beradi. Demak, O'zbekiston tarixi haqida eng qadimgi manbalardan biri bu Avesto hisoblansa, undan keyingi yozma manbalar bu Ahamoniylarni Naqshi Rustam, Behistun, Persopol, Suza saroyidagi Baxtriyaliklar, Xorazmliklar, Sug'diyonaliklar haqidagi keltirgan yozma manbalari hisoblanadi. Undan keyingi manbalar Yunon Rim tarixchilari Gerodot, Ktesiy, Gekatey, Arian, Kurtsiruf, Strabon kabi tarixchi, demak, muarrixlarning asarlarida aynan O'rta Osiyo xalqlari, umuman O'zbekistonda yashab kelayotgan qadimgi xalqlar haqida ma'lumot beriladi. Bu xalqlardan biri chorvadorlik bilan shug'ullanuvchi, daryo bo'ylarida, tog'oldi, tog' yonbag'rlarida, cho'l hududlarida yashab istiqomat qiluvchi sakmasagetlar hisoblanishadi. Agar bular O'zbekiston hududida juda ham ko'p miqdorli, ko'p sonli chorvador qabilalar hisoblanishgan. Butun boshli Sirdaryo daryosini Orol bo'yigacha quyiladigan hududida juda ham katta ko'p sonli sak qabilalari yashab istiqomat qilishgan, ular chorvadorlik bilan shug'ullanishgan. Yuqoridagi men nomi tilga olgan manbalar ham aynan shu qabilalarni haqida juda ham ko'plab ma'lumotlar keltirishadi. Amudaryoni quyi havzasi, Orol bo'yi hududi, Orolga borib quyiladigan joylarda, hozirgi demak Xorazm viloyati hududlarida esa qadimdan sakmasagit qabilalari yashab istiqomat qilishgan. Chorvador aholida ularni dunyoqarashlarida ular ko'proq tabiatga yaqin bo'lgan joydalar yashaganlari uchun va ko'proq jonivorlar bilan
ishlaganlari uchun deylik qoramol, qo'y, echki va tabiatdagi boshqa bir misol uchun it deymiz, toshbaqa yoki qurbaqa kabi jonzotlar bilan yaqinroq, tabiat bilan umuman yaqinroq bo'lishgani uchun ularni ko'p jihozlarida, yurozg'or buyumlarida aynan mana shu hayvonlarning shakllarini ko'rishimiz mumkin. Muzeyimizda bir qancha saklar tomonidan ishlab chiqarilgan, yasalgan bronzadan qozonlarni, idishlarni ko'rishimiz mumkin. Bir qator qozonlarda demak, bezak berilgan ichki yoki dumaloq halqalarni ko'rishimiz mumkin. Umuman mana bu saklarning hayotida bronzadan yasalgan qozonlarni ko'rsangiz, ular yo ichkini qiyofasini aks ettiradigan, yo ichkini shohini aks ettiradigan, yoki qo'yni aks ettiradigan, umuman ular uchun muqaddas hisoblangan biron bir o'sha jonivorlarni aks ettiradigan tasvirlar berilgan. Bu qozonlarda ham xuddi shunaqa. Saklar tomonidan ishlab chiqarilgan mana bunaqa uy ro'zg'or buyumlari da ko'pchiligida hayvonot olami bilan bog'liq bo'lgan totemlar, hayvonlarni aks ettiruvchi ramziy bezaklar mavjud. Qadimgi yozma manbalarda bu Behistun qoyalaridagi yoki Suza Persepol saroyidagi qoyatosh suratlari deymizmi yoki Yunon Rim muarixlarining asarlarida deymizmi, O'zbekistonning eng qadimgi aholisi Xorazmliklar, bakteriyaliklar, sog'dlar, saklar va massagetlar haqida ko'plab ma'lumotlar keltiriladi. Va bularning orasida o'sha ahamoniylarni yunonlar bilan bo'lgan janglarda ishtirok etgan saklar va massagetlarning nomlari tilga olingan. Demak, ular juda ham jangovar xalq ekanligi, juda ham jasur ekanligi ta'riflab berilgan. Ularning qurol-yarog'lari, aslahalari, otlari, ishlatadigan buyumlari, jangga qanday kirishishlari, bularning hammasi aks ettirilgan. Mana muzeyda garchi mulyaj hisoblansa ham, o'sha saklarni, chorvador xalqlarining hayotini aks ettiruvchi bir qator mana bronza qozonlardan tashqari bir qator buyumlarni ko'rishimiz mumkin. Bu aqinak deyiladi, xanjar yoki boshga kiyiladigan kiyimlar, bularni ham yoki aynan sakla foydalangan nayzalarni kamonlarini uchlari bronzadan yasalgan kamonlarni uchlarini ko'rishimiz mumkin. O'zbekiston hududida miloddan avvalgi 2000 yillik deylik bronza davrining so'nggi bosqichi, ilk temir davrlarida etnik jarayonlarni rivojlanganligini ko'rishimiz mumkin. Nimadan? Masalan, janubida O'zbekistonning janubiy hududlari asosan deylik Xorazm, Baqtriya, So'g'da Farg'onada mana dehqonchilik, hunarmandchilik yashagan bo'lsa aholi, butun Sirdaryo bo'ylari, Amudaryoni quruq uyi havzasida ko'chmanchi chorvador qabilalar yashashgan. Temirni jamiyatga kirib kelishi, shaharsozlik madaniyatini rivojlanishi, jamiyatda ehtiyoj, mana iste'mol mollariga bo'lgan ehtiyoj ikkita nimani chorvadorlar bilan ko'chmanchi tarzda yashovchi chorvadorlar bilan o'troq tarzida yashovchi dehqonlarni bir-biriga yaqinlashtirgan va savdo-sotiq, o'zaro aloqa, munosabatlar keyinchalik assimilyatsiya jarayoniga olib kelgan. Borib-borib bu chorvadorlarning ma'lum bir qismlari endi daryo bo'ylariga joylashib olib yoki o'sha shaharlarga yaqin joyda joylashib, shahar aholisi bilan assimilyatsiyalashib ketishgan. Qorishib ketishgan. Antik davr ekspozitsiyasidan yozuvlar tarixiga oid eksponatlar ham o'rin olgan. Bu o'sha davr madaniyati va tili haqida ko'plab muhim ma'lumotlarni beradi. Qadimiy finiki yozuv asosida shakllantirilgan konsonant yozuv, oromiy yozuv asosida turli qabilalar o'z yozuvlarini yaratganlar. Aynan oromiy yozuvining faqat undoshlarni ifodalovchi 22 harfdan iborat bo'lgan alfaviti bilan ham ayni shu ekspozitsiyada tanishishingiz mumkin. Yozuv masalasi ham aynan ahamoniylar davriga borib taqaladi. Bizga ma'lumki, ahamoniylar o'zi fors qabilasidan chiqqan qabilalarning o'zining yozuvi bo'lmagan, ular o'ziga qo'shni bo'lgan oromiy xalqlarini, ya'ni yozuvidan, alfavitidan foydalanib, o'zlariga moslab turib, o'zlarini alfavitlarini yaratishgan. Keyinchalik esa Eron ahamoniylaridan o'sha olingan oromiy alfaviti asosida xorazmliklar o'zlarini xorazm alfavitini, baktriyaliklar va sug'liklar o'zlarini alfavitlarini, yozuvlarini yaratishga muvaffaq bo'lishgan. Va mana bu xalqlar
Xorazmliklar, Baqtiriyaliklar, Sug'diyonaliklar Sharqiy Eroniy tillarida so'zlashgan va bularni antropologik tipi Yevropaid tipiga yaqinroq bo'lgan. Sharqiy Eroniy tillarida gaplashgan. Bu yerga kelgan ko'pchilikni bilaguzuk shakldagi grifonlar, ichki shaklini eslatuvchi tilla buyumlar ham qiziqtiradi. Ular O'rta Osiyo hududidan topilgan oltin kolleksiyasidan o'rin olgan bo'lib, Eron ahamoniylarining an'analarini o'zida aks ettiradi. Kuch qudrat ramzi sanalgan bu buyumlar o'ziga xos takrorlanmas shaklga ega. O'zbekiston tarixida oltin xazinalarni topilishi bu alohida masala, alohida tarix. Lekin shunga qaramasdan hozirgi kungacha eng mashhur bo'lgan xazina, garchi O'zbekiston hududida topilmagan bo'lsa ham, hozirgi Tojikiston, Afg'oniston territoriyalari hududlari, ya'ni Amudaryo, Vahsh daryosining yuqori oqimidan 1877-yilda topilgan bo'lsa, ochilgan bo'lsa, bu xazinalar daryo kelib qirg'oni bo'yini yuvib ketavergandi, o'sha dehqonlar o'sha yerdan chiqqan tilla buyumlarni olib o'tgan ketgan, Hindistonga o'tib ketayotgan O'rta Osiyolik savdogarlarga sotuvurishgan. Bu savdogarlar u tillalarni yig'ib, o'sha 1877-yilda shu olishgandan keyin, sotib olishgandan keyin to'g'ri Peshovarga olib borib sotmoqchi bo'lishgan. Yo'lda ingliz qaroqchilar hujum qilgandan keyin, o'sha paytda hammamizga ma'lum, Hindistonda 1877-yilda inglizlar hukmronligi bo'lgan va ingliz askarlari yordam berishgan qaroqchilardan bu xazinalarni tortib olishga buxorolik savdogarlar bo'lgan bular. 1877-yilda shularga yordam berishgan uchun bir qancha tillalarni sovg'a qilib berishgan va bu savdogarlar borib Peshovarga hamma tillalarni sotishgan. Buni ketiga tushgan o'sha paytdagi inglizlar Peshovarga borib shu xazinani hammasini qidirib-qidirib bozordan topib tillalarni yig'ib Londonga olib ketishgan. Tilla buyumlar 200 ga yaqin, tangalar 1,5 mingga yaqin deb aytishadi mutaxassislar. Bularning hammasi hozirgi Britaniya muzeyida saqlanadi. Endi mana bu yerda biz mulyaj sifatida saqlab qo'yganmiz. Endi qarang, bitta e'tiborda bu tilla bilak uzuk, ya'ni grifon. Bu bunaqa grifonlar Eron ahamoniylarini ananasi hisoblanadi. Ya'ni juda ham ko'plab ahamoniylarga doir bo'lgan qasrlardan, o'sha shaharlardan mana shunaqa grifonlar topilgan. Eronliklarning ananasi hisoblanadi. Ya'ni bosh qismi arslonniki, shohdor arslon, shohlari bor arslon va uni burgut qanotlari bor. Bilak uzuk bu. Grifon deyiladi. O'sha ilm tilida grifon deyiladi. Va bunday bilak uzuklar yoki mana shu aynan mana shu tasvir tushirilgan buyumlar Eronda juda ham ko'plab topilgan. Bu soft tilladan qilingan, bizani 100 so'mlik pulimizda ham bor. E'tibor bergan bo'lsangiz. Ushbu muzey tarixiga nazar soladigan bo'lsak, bu maskan 1876-yili Toshkent muzeyi nomi bilan tashkil etilgan. 1883-yil Turkiston ommaviy kutubxonasi bilan birlashtirildi. 1969 hamda 92 yillar davomida Oybek nomidagi O'zbekiston xalqlari tarixi muzeyi deb atala boshlangan va uning bugungi nomi esa 1992 yilda berilgan. Azizlar, biz O'zbekiston tarixi davlat muzeyining yana ko'plab qiziqarli ekspozitsiyalari haqida ma'lumotlarni berib borishda keyingi ko'rsatuvlarimizda ham davom etamiz.